8. bab. Dengiz jihadi quruqliq jihadidan afzal. Anas ibn Malik radiyallahu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ummu Haram binti Milhanning qishiga kiratdi. Ummu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tamoq bilan kutib olatdi. Ummu Haram Ubada ibn Samitning ayoli edi. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning qishiga kirgan edi. U odati bo'yicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tamoq bilan kutib oldi. Ondan o'ltirib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning beshini taravatdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uxlab qoldi va kulgan peti uyg'ondi. Ummu Haram, "Ey Rasululloh, nima uchun kulib ketding?" deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Tushimda umidimdan bir turkum kishilar Alloh yo'lida g'azot qilish uchun xuddi taxt ustidagi shahlardek kema bilan dengizda ketayotgandek" dedi. Ummu Haram, "Ey Rasululloh, Allohning meni shularning qatoridan qilishiga duo qilsang" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uningga duo qildi. Ondan beshini qo'yib uxlab qoldi va yana kulgan peti uyg'ondi. Ummu Haram, "Ey Rasululloh, nima uchun kulib ketding?" deb so'radi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yuqorqidek tush ko'rganligini aytdi. Ummu Haram, "Ey Rasululloh, Allohning meni shularning qatoridan qilishiga duo qilsang" degan edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Siz avvalgi qitimqilar qatoridan o'rin oldingiz" dedi. Darvaqa Ummu Haram Muaviyaning davrida dengiz safariga qatnashdi va qarshi tarafga o'tib bo'lgandan keyin ulug'idan yiqilib tushib vafot bo'ldi. Ummu Haram binti Milhan radiyallohu anha Anas ibn Malik radiyallohu anhuning hammasi edi. Imom Navaviy Muslimning sharhisida mundaq deydi. Olimlar Ummu Haram radiyallohu anhaning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mahram ekanligiga birlik keldi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning qishiga kiratdi. Ummu Haram radiyallohu anha uni tamoq bilan kutib olatdi va uning chichidan tarab qo'yatdi. Hamda u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga mahram bo'lganlik uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uning qishida uxlaydi. Bir qism olimlar Ummu Haram radiyallohu anhaning Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning imildash homillardan biri ekanligini bayon qildi. Ummu Haram binti Milhan mundaq deydi. "Men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ummatimdan dengizda g'azot qildigan tunji qo'shinga jannat vojib bo'ldi deganligini anglab, "Ey Rasululloh, men ularning qatoridanmi?" deb so'rasam, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Siz ularning qatoridan" dedi. Ondan ummatimdan Qaysar shahriga g'azot qildigan tunji qo'shinning gunohlari mag'firat qilindi dedi. Men, "Ey Rasululloh, men ularning qatoridanmi?" deb so'rasam, u, "Yo'q, siz avvalqilar qatoridan" dedi. Muaviya ibn Abu Sufyan radiyallohu anhu Osman ibn Affan radiyallohu anhuning xilofat davrida Shamga vali bo'lgan bo'lib, u dengizda g'azot qilgan kishilarning tunjisi edi. Musulmonlarning kemalari Qubrusga g'azot boshlaganda Ubada ibn Samit radiyallohu anhu mujohidlar bilan birga chiqqan edi. Uning bilan birga ayoli Ummu Haram ham bor edi. Musulmonlar Qubrus orolini fath qilgandan keyin Ummu Haramning minishi uchun bir uloq keltirildi. Ammo uloq uni ustidan tashlab o'tib, uning gadiniga qattiq tasib o'tdi. Shuning bilan u vafot tepib Qubrusga dafn qilindi. Alloh u ayoldan rozi bo'lsin. Sulaymon ibn Abdul Malikning xilofat davrida mujohidlar Rumning poytaxti Qustantiniyaga g'azot qilish uchun quruqliq va dengizdan yurish qildi. Ularning dengizdagi paraxot va kemalari ming atrofida bo'lib, quruqliq qo'shini 100 mingdan ortiq edi. Maslama ibn Abdul Malik bo'lsa askariy amir edi. Musulmonlar Qustantiniyani quruqliq va dengizdan 30 oydan ko'proq qorshab turg'ashqa qattiq qiyinchilik, ajarchilik, ussuzlik va mushaqqatlarni tortdi. Umar ibn Abdul Aziz xalifa bo'lgandan keyin quruqliq va dengiz armiyasining hammasining qaytib kelishiga buyruq tushirdi. Ayyi Muafiri mundaq deydi. Biz Abdullah ibn Amr ibn As radiyallohu anhu bilan Iskandariya munorining qishida o'ltirdik.
g'azotga mangan musulmonlarning paraxod kemalarining yelkanlari ko'tarildi. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu Maslama ibn Muhallatga bu mujohidlarning gunohlari qayerda degan edi. Maslama xatoliqlari ularning gadanlarida dedi. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu hargiz undaq emas. Jinim quldi bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, ular xatoliqlarni orqalariga qo'yib ketdi dedi. Va dengizda g'azot qilish men uchun qabul qilingan boyliqlardan suyimlikdir dedi. Haysama mundaq deydi. Shamning Tarablus degan joyida qishimizda Osim ismli bir kishi bor edi. Uning jihodining ko'p qismi dengizda bo'lgan edi. U vafot bo'lganda men uni tushimda ko'rdim. Uningdan Alloh sana qanday muomala qildi deb so'rasam, u menga dengizda ko'p jihad qilganligim uchun Alloh menga nihoyat ko'p rahmati bilan muomala qildi dedi. Qozi Abu Bakr ibn Arabi mundaq deydi. Kimki faqat Allohning hamma ishga qodir ekanligi va barcha moddiy sabablarning zaif ekanligiga ishonmoqchi bo'lsa, shundaqla faqat Allohga tavakkul qilish va ishlarni uningga komil holatda topshirishni o'zida amallashtirmoqchi bo'lsa, u dengizda jihad qilsin. Ibn Qudama Al-Mughni nomli kitobida mundaq deydi. Dengizda g'azot qilish quruqlikda g'azot qilishdan afzaldir. Chunki dengizda g'azot qilish nihoyat xatarlik va mushaqqatlidir. Tabiiyki, mujohid dengiz jihodida dushmanning xatari va g'arq bo'lib ketish xataridan iborat ikki xatarning orasida bo'ldi. Mujohidlar dengizda qechish to'g'ri kelgan taqdirdimi faqat hamrohlari bilan qochalaydi. Jihad va haj uchun dengizda safar qilish salomat yurish ehtimolligi yuqori bo'lganda durust bo'ldi. Ammo dengizdan chayqilishi kuchaygan yoki to'lqini ko'tarilgan xatarlik holatda dengizda safar qilish durust emas. Ahmad va Said ibn Mansur Abu Imron Javniydan rivoyat qilib mundaq deydi. Biz Parisda edik. Bizning amirimiz Zuhayr ibn Abdullah edi. U bizga uyning ustidagi yoki o'gizdagi bir kishini ko'rsatdi. Uning atrofida hech narsa yo'q edi. U menga bu haqda bir narsa anglaganmiding degan edi. Men yo'q dedim. U menga bir kishi menga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mundaq deganligini aytib bergan edi. Kimki o'gizda va yoki atrofida putini qo'ygudek hech narsa yo'q uyning ustida qilsa, uningdan kepillik saqit bo'ldi. Ya'ni uvoli o'ziga. Kimki dengiz to'lqini kuchayganda dengiz safariga chiqsa, uningdan kepillik saqit bo'ldi. Mujohidlar takbirining fazilati. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundaq deydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Xaybarga saharda yurish qildi. Xaybar yahudiylari o'rg'oqlarni elib chiqqan edi. Ular Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qo'shin bilan qo'rg'on tarafga kelayotganligini ko'rib, Muhammad askarlari bilan birga kelibdi deb varqirdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam beshini ko'tarib, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar deb takbir etdi va Xaybar halok bo'ldi. Biz biror qavmning joyiga tushsak, ogohlantiruvchilarning atigini nima degan yomon dedi. Jangda takbir etishning durust ekanligiga bu sahih hadis asos bo'lganligi uchun olimlar bu hadisni jangda takbir etishning mustahabligiga dalil qildi. Ashhab ibn Abdul Aziz mundaq deydi. Men Imom Malikdan ribatda dushman kelsin yoki kelmasin, ovozni yuqori ko'tarib takbir tovlash makruhmi yoki faqat o'zi anig'idek aytamdi deb so'rasam, u dushman bo'lsin yoki bo'lmasin, takbir tovlasa hech qisi yo'q. Balki yaxshidir. Ammo ovozni ko'tarib takbir tovlash boshqalarga azor berish yoki musulmonlarni tashvishga solishga sabab bo'lsa yaxshi emas, dedi. Lays ibn Said mundaq deydi. Bundan burunqi mujohidlar jangda takbir aytadi. Ular harasda turganda va kechasi bidar bo'lganda takbir orqali quvvat hosil qiladi. Buni hech bir kishi ayblab